Men aniq bilaman, siz bankaga osh berkitib, qishicha saqlab ko'rmagansiz. Menimcha bu haqida eshitmagan ham bo'lsangiz kerak. Birinchi bo'lib, o'zimga kerakli yog'ni yaxshilab qizdirib, ketidan go'shtimizni ham qizartirib, qovurib, piyozni ham ozroq qizartirib, sabzimizni yarmini sovoldim. Chunki Farg'onada birinchi yarim sabzini yaxshilab qizartirib, keyin qolgan qismini qo'shadi. Sabzilari yaxshi qovurilguncha bekor turmay deb kartoshkalarni archib, tozalab yuvib, mayda qilib to'g'rab oldim tezroq pishishligi uchun. Keyin esa ustidan suv quyib, gazimizni ustiga baland qilib qo'yib qo'ydim. Chunki bu orada qizim maktabga ketish kerak edi. Kartoshkadan sirni palichka tayyorlab beraman. Keyin esa yaxshi qovurilgandan keyin sabzimizni qolgan qismini qo'shib, tuzdan solib, buni orasida kartoshkaning ichiga ham tuz solib, sabzilarni yaxshilab aralashtirib, ustidan suv quyib, qaynatishga qo'yib qo'ydim. Tagini esa o'rtacha olovda qilib qo'ydim. Ungacha esa kartoshkalarimiz ham pishib chiqqanda, kartoshkalarni suvdan olib, maydalab ezib, pyure holatiga keltirib oldimda, ketidan bir osh qoshiq sariyog'dan qo'shib, yaxshi aralashtirib, sovitishga olib qo'ydim. Sovigandan keyin esa 150 gram undan qo'shib, ketidan 2 osh qoshiq kukuruznik kraxmaldan ham solib, yaxshi aralashtirgandan keyin esa qo'limizga yong'oqday olib, bir xil silliq holatga kelguncha yumalatib olamizda. Keyin esa o'rtasini ochib, xohishga ko'ra sirdan solib, atroflarini yaxshilab berkitib, yana 1-2 aylantiramizda. Keyin esa o'rtacha olovda qizib turgan yog'imizga birin-ketin solib, o'rtacha olovda har yog'ini aylantirib pishirib olamiz. Issiqligi baland bo'lib ketsa, ichi pishmay qoladi. Issiqligi past bo'lib qolsa, ichi ochilib ketib, sirlari oqib ketishligi mumkin. Ana endi ajoyib sirni palichkalarimiz emas, sirni sharikchalarimiz tayyor bo'ldi. Menimcha buni mazasi hammaga birdek yoqsa kerak. Keyin esa sterillangan bankalarni olib, oshimizni zirvagini teng 2 ga bo'lib oldim. Keyin esa qopqoqlarini yaxshi berkitib 24 soatga issiq joyga o'rab qo'yamiz. Ana endi xohlasak qish uchun olib qo'yamiz, xohlamasak ishdan yokida gapdan kech qolib kelganimizda mazza qilib ishlatamiz. Ana endi video foydali bo'lgan bo'lsa, kommentariyaga 5, yoqmagan bo'lsa 2 qo'yib ketaverasizlar. Xafa bo'lish yo'q. Aytgancha tez-tez ko'rishib turishlik uchun like bosib, podpiska qilishni unutmanglar.